Xotin! Yo, men keldim, ey. Xotin! Xotin! Xotin, tualetda emasmisan? Xotin? Shu yerdamisan? Ha desang o'lasanmi? Dadasi, doktor aytdi, bir haftalik umrim qolibdi. Nima? Nima? Yo'q, ey. Mana qarang, dadasi. Nima degan bunga? Hech bir tushunmadim. Mana pechat nima? Mana, xotiningiz bir haftadan keyin o'ladi deb yozgan. Yo'q, ey xotin. Mandan rozi bo'l. Siz ham mandan rozi bo'ling. Roziman, xotin. Sirrazi roziman. Aniq rozisiz a? Aniq roziman. Ras bir haftadan keyin o'larkanman. Shu kech bo'lsa ham, bir hafta bo'lsa ham ishlatay deb iPhone 17 oluvdim. Nima? Ha, bir haftadan keyin o'laman-ku. Xotiram yonkusga ham tushmaydi. Ay, endi ras o'larkansan. Mayli, xotin, mayli. Dunyoda hamma o'ladigan odamni oxirgi so'zi qonun. Mayli. Aniq rozimisiz? Ha, aniq. Bir hafta bo'lsa ham taqay deb shu bo'yinchamga bitta tilla do'kondan tillalar ko'rib qo'yuvdim-da. Shuni borib olib kelaylik. Xotin, уже ochdingda. Dada, siz bitta narsani tushuningda. Men bir haftadan keyin o'laman. Siz keyin takkoy bitta qizga uylanasiz. Tillalar ham, o'sha iPhone ham o'sha qizga qoladi. Kayf qilib yashaysiz. Takoy qiz degani. Bo'ldi, xotin. Tilla bo'lsa tillada. Ering bo'lib turib, oxirida turib bermasam, qanday erkak bo'ldim, to'g'rimi? Точно bir hafta. Точно. Aniq bir haftam o'tib ketmaydi. Dadasi, mana. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yur, xotin, ketdik. Hozir olib kelamiz. Buni ham qo'shaymi? Qo'shavering. Xotin, qara nima topdim, mana shu olsang bo'ladi. Sen jinnimisan, shuncha narsa o'ylayapsanmi? Dadasi, hammani yonida sharmanda qilmang. Aytdim-ku sizga bir haftadan keyin o'laman. Qoladi shular hammasi sizga. Necha pul edi bu? 90 million. San joyidan man ishlayaptimi? Ha? Связь bormi? Voy, men o'ladigan bo'lsam, bularni olib ketmayman o'zim bilan. Sizga qoladi. Yangi uylanadigan xotinchangizga berasiz hammasini. Men sizni o'ylayapman, deb. U 90 million deyapti, tushunyapsan? Qayerdan to'layman uni? Kechirasizlar, gapinglarga aralashdim. Diamant do'konimizda barcha tillalarni 12 oyga bo'lib-bo'lib to'lashga olsanglar bo'ladi. Ana, hammasini o'rab bering. Rahmat, dadajonisi. Shu sandan oldin man o'lib ketmasa bo'ldi-da. А ты такой дерзкий, как пуля резкий. Да, это аргумент веский. А ты такой дерзкий, как пуля резкий.